Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan yana biz o'zimizni zamonaviy san'atga bag'ishlangan leksiyalarimizni davom ettiramiz. O'tgan darslarda biz sizlar bilan Angliyaning, Britaniyaning eng mashhur rassomlari, ya'ni o'sha yosh Britaniya rassomlari guruhi a'zolari, o'sha xususan Damien Hirst ijodi yoki bo'lmasa haykaltarosh Mark Queen ijodi haqida gaplashgan bo'lsak, bugungi darsimizni yana bir mashhur Britaniyalik, Angliyaning eng mashhur rassomlaridan biri ga bag'ishlaymiz va bu rassom Banksy bo'ladi. Umuman Banksyni bilmagan, Banksyni hattoki bir ijodini ko'rmagan inson bizni davrda bo'lmasa kerak, chunki Banksy internet tarmoqlarida ularni o'sha o'zining ishlari bilan internetga qo'yishlari bilan uni bir galereyada yoki bir ko'rgazmalarda emas, uni ishlarini biz ko'chalarda ko'rishimiz mumkinligini, street art yo'nalishi, graffiti yo'nalishida ijod qilib butun dunyoga tanilganligi bilan va xususan Banksy deganda uni ishlaridan-da ko'ra uni o'zi kimligi haqidagi bir ma'lumotlar, uni bir yashirin inson ekanligini biz ko'rishimiz mumkin. Banksyni shu kungacha kim ekanligini, uni qanday inson ekanligini, uni ko'rinishini biz bilmaymiz. Va shu narsani o'zi ham uni mashhur qilgan. Chunki Banksyni hech kim ko'rmagan. Banksy necha yoshda, Banksy kim, Banksy hatto erkakmi, ayolmi yoki bo'lmasa bir necha bir katta guruh rassomlari Banksy nomi bilan ijod qilishadimi, buni hali hech kim bilmaydi va Banksy shu kungacha o'zini yashirinib kelmoqda va bu xususan uni ijodiga, uni bir qilayotgan ishlariga va uni bir g'oyasiga juda ham katta bir yordam beradi. Va keling, bugun biz sizlar bilan Banksyni ijodi, Banksyni bir necha bir mashhur qilgan ishlari haqida gaplashamiz. Umuman olganda Banksy street artga kelishidan oldin graffiti yo'nalishida ishlagan, ya'ni o'sha ko'chalarda o'zining nomini qoldirish, yozuvlar va graffiti bilan street artni farqi bor. Graffitida rassom ko'chalarda, o'sha metrolarda o'zini ismini yozsa, o'zini bir o'sha harflarni jimjimador harflari bilan qiyin o'qiladigan qilib yozsa, o'sha dekoratizmga yaqin bo'lgan yo'nalishda ishlasa, street artda esa biz ko'rgan o'sha kartinani ko'chalarda ko'rishimiz mumkin. O'sha kartina, unda g'oya bor, unda bir o'zining konsepsiyasi bor, unda bir figuralar bor. Xuddi o'sha kartina, lekin o'sha kraska balonchiklar yordamida ishlangan, ko'chalarda taqdim etiluvchi o'sha baland binolarni devorlariga chizish, ko'chadagi bir katta devorlarni yoniga chizib qo'yish va har bitta o'sha chizilgan narsada hozirgi davrni muammolarini, hozirgi davrdagi bir bizni qiynab kelayotgan narsalarni aks ettirgan kartinalar bo'ladi va umuman Banksyni ijodida ham bu juda ham katta rol o'ynaydi. Banksyni ishlarini ko'rganingizda hozirgi o'sha politik muammolar, hozirgi insonlarning problemalari, muammolarini Banksy hazilnomu, satira yo'nalishi bilan aks ettiradi. Uni kartinalardagi o'sha bir qarasangiz ham o'sha bir sichqonlarni ko'rishingiz mumkin, qushlarni, hozirgi davrdagi o'sha insonlarni internet og'ushiga kirib ketayotgani, internetsiz o'zini tasavvur qilayotmaganini ko'rishingiz mumkin yoki bo'lmasa o'sha bir mashhur kartinasi bor, Sevishganlar kartinasi. Unda ikki sevishganlar bir-birini quchoqlab turishibdi, lekin ikkalalarini ham qo'lida telefonga qarab turishibdi va ular telefon bilan band va shunday muhim bir uchrashuvni ham ular telefonsiz tasavvur qilisha olishmaydi yoki bo'lmasa o'sha politika bilan bog'liq juda ham ko'p ishlari bor. O'sha Yevropani qiynab kelayotgan o'sha narsalar, Yevropadagi o'sha ko'payib ketayotgan qochoq bir bejenslarni aks ettirgan kartinalarni ko'rishimiz mumkin yoki bo'lmasa koronavirusga bag'ishlangan ko'p mana shu oxirgi yilda kartinalarni ko'rgan bo'lishingiz mumkin. Dunyoviy muammolarni aks ettiradigan kartinalar Banksyda ham juda ham ko'p va ularning hammasi o'sha Banksyni ijodiga yaqinroq satira yo'nalishida ko'rsatilgan va Banksyni juda ham katta bir ilhomlantirgan, uni ijod yo'lida boshlashida juda ham katta rol o'ynagan rassom bu fransuzlik o'sha mashhur street art rassomi Black Lerat taxallusida ijod qiladigan mashhur fransuz rassomi bo'lgan va Banksyni ijodini, Banksyni texnikasini ko'rganimizda o'sha Black Leratni texnikasini ko'rishimiz mumkin. O'sha Black Lerat ishlatadigan sichqonlarni, kartinadagi sichqonlarning rasmi
yoki bo'lmasa o'sha kalamushlarning rasmini, o'sha bir qop qora oq qaralash juda ham bir giperrealistikka yaqin, lekin o'sha balonchiklardan ishlatilgan katta figuralarning rasmi. Umuman Banksy bu narsa Black Lair'dan juda ham katta bir ilhomlangan va figuralarni, o'sha satira yo'nalishidagi ishlarni, g'oyalarni mana shu insondan juda ham ko'p ta'sirlangan va ilhomlangan. Va umuman Banksyni olib qaraydigan bo'lsak, Banksyning kartinalarida, umuman ishlarida, devorli ishlarida biz bilgan, biz tanigan pop art yo'nalishi ham juda ham katta rol o'ynaydi. Ya'ni o'sha pop art deganda biz bilgan mashhur rassomlarni, mashhur bir insonlarni, mashhur bir o'sha davrdagi san'atkorlarni, mashhur bir o'sha politik prezidentlarni rasmini, prezidentlarning figuralarini, mashhur insonlarning figuralarini juda ham ko'p ishlatadi Banksy va o'sha mashhur insonlarni juda ham bir bo'lmag'ur, o'sha bir hazilnomuz dunyoga solib qo'yadi va hazilnomuz hodisalarda aks ettiradi. Ko'pincha ko'rganmiz o'sha pop art deganimizda biz pop artning otasi Andy Warholni bilganimizdek, lekin hozirgi davrga kelib umuman pop art va street artni qo'shib Banksy yangi bir yo'nalishni aks ettirdi va o'zini bir pop artning yangi otasi deb ham biz bilishimiz mumkin. Va umuman olganda Banksyning ishlari satira va o'sha pop artdagi bir insonlarni, hozirgi davrning muammolarini aks ettirsa-da va u o'zini ishlari orqali protest qiladi. Ya'niki hozirgi davrdagi insonlarni, hozirgi bizni muammolarimizni, politikadagi bir davlatni insonlar bilan o'zini fuqarolariga bo'lgan nohaqliklarni aks ettiradigan narsalarni Banksy oddiy xalqni tili bilan, oddiy bir sodda rassomlar, sodda figuralar orqali ham satira orqali aks ettiradi va umuman hozirgi kunga kelib ijodini boshida Banksy bir nima desam bo'ladi, vandal, ya'ni o'sha qonunga xilof devorlarni bo'yaydigan rassom, street artchi, grafitchi rassomdan yaralgan bo'lsa, hozirgi kunga kelib Banksyning ishlarini Angliyani, umuman butun dunyoni insonlari saqlab qolishadi san'at asari o'rnida. Qarangki, san'at shu darajada o'zgarib ketyaptiki, 21-asrga kelib qonunga xilof deyilgan o'sha devorlarni bo'yab tashlaydigan, devorlarni xunuk qiladigan, binolarni xunuk qilib chizib ketayotgan insonni ishlari san'at asari hisoblanadi va umuman bunday bo'lishida, street artning rivojlanishida Banksyni kuchi, Banksyni o'sha nomi juda ham katta rol o'ynagan va hozirgi kunda Banksy chizgan har bitta devordagi narsalarni ham ko'pincha insonlar o'sha devorigacha sindirib olib, ko'p kolleksionerlarga, auksion uylariga olib borib berishadi, chunki Banksyning ishlari juda ham bir necha million dollardan boshlanadi katta ishlari. Va umuman o'zini aytib o'tganimdek, o'zini ishlarida Banksy hozirgi davrdagi, hozirgi biz bilayotgan davrning muammolarini protest toifasida aks ettiradi. O'sha insonlarni dunyoqarashi o'zgarib ketayotganligi, insonlarni bir internet domida qolib ketganligi yoki bo'lmasa o'sha politika janridagi bir davlatni siyosati, siyosiy kartinalarini juda ham ko'p aks ettirgan Banksy. Umuman oxirgi ishlariga qaraydigan bo'lsak ham Banksy umuman internet dunyosida hech kim uni bilmasa-da, lekin u juda ham internet dunyosida aktiv va har bitta qilayotgan ishlarni, har bitta qilayotgan proyektlarni u o'zini saytiga joylaydi, internetda ko'rsatadi, tarqatib yuboradi va bu uni mashhur bo'lishida internet juda ham katta rol o'ynaydi va juda ham katta muhim platformaga ega. Va umuman aytib o'tganimizdek o'sha protest hozirgi o'sha bir siyosiy kartinalarni aks ettiradi deb aytganim o'sha bois va uni o'sha oxirgi 2015-yilda qilgan katta proyektini ham aytib o'taman. Bu Palestinada bo'lgan o'sha katta Palestinaga, sektor Gazaga bag'ishlangan katta o'sha ishlari va o'sha biz bilamizki Palestinada, sektor Gaza tomonda Isroil va palestinliklar o'rtasida tinmasdan oxiri yo'q janjallar, urushlar, nidolar kelib chiqadi. Arablar va juhudlar bir-birini qonini ichishadi va bu narsani Banksy agarda mana shu urushlar bo'lmaganda, agarda mana shu siyosat bo'lmaganda, oddiy insonlar, oddiy bolalar qanday yashashgan bo'lar edi degan bir katta o'sha buzilib yotgan, hamma yoqlarda o'sha to'kilib ketgan binolar
ichida devorlarida Banksy chiroyli bir manzaralarni aks ettiradi. Daryolarni, daraxtlarni, mushukchalarni, chiroyli narsalarni chizadi. Shu urush bo'lgan joylarni ichida buzilib ketgan devorlar, uylarning devorlarida va Banksy aytadiki, biz oddiy odamlar faqatgina bu narsadan jabr tortamiz. Siyosatchilarni, davlatning tepasida turgan insonlarni, oddiy insonlar bilan, bolalar bilan ishi yo'q. Va biz oddiy insonlar, xoh u juhud bo'lsin, xoh u musulmon, hech narsa bunday narsalarga qaramasdan do'st bo'lib yashashimiz kerak degan bir maqsadni aks ettiradi va bu juda ham katta proyektni, umuman street artni, ya'ni o'sha Banksyni yangi pog'onaga chiqarib yuboradi. Yana o'sha aytib o'tgandek, ko'p narsalarni satira yo'nalishida. Banksy hech qachon mana shu bir urush mavzusini yoki bo'lmasa qiyinchilik, qo'rqinchlik mana shu mavzularni qo'rqinchlik yo'nalishida ishlamaydi. Hamma narsasida satirani, hamma narsasida bir yumorni, bir hazilni qo'shib boradi. O'sha bir urush bo'lib yotgan devorlarning ichida kattagina multfilm qahramoni bo'lgan mushukni aks ettiradi va bu narsani solishtirish ham qiyin. Ya'ni o'sha aytib o'tganimizdek, postmodernizm yo'nalishidagi o'sha bir-biriga to'g'ri kelmaydigan narsalarni aks ettirishi, tasavvurli urush bo'lib yotgan, bir to'kilib yotgan vayronalarda bir multfilm qahramonini katta qilib chizib qo'yish, bu o'sha urushni ustidan kulish. Mana shu insonlarni, hozirgi mana shu tepada turgan siyosatchilarni qilgan ishlarni ustidan kulish bo'ladi. Banksy juda ham bir katta bu narsalarga e'tibor beradi. Va u umuman street artdan tashqari va oxirgi damlarga kelib, Banksy endilikda haqiqiy rassomdek o'zini ko'rgazmalarini qiladigan, galereyalarda, yangi bir ko'rgazmalar zallarida o'zini katta ko'rgazmalarni qiladigan bo'ldi. Endilikda Banksy mashhur rassom, endilikda u faqatgina ko'chalarda grafiti chizib yuradigan, politsiyadan qochadigan rassom emas, u to'laqonli zamonaviy dunyodagi eng mashhur rassomlardan biri Banksy bo'ldi va u o'zini ko'rgazmalarini qiladigan bo'ldi. Uning ko'rgazmalariga dunyoning eng mashhur insonlari, kino aktyorlari, muzikantlari keladigan. Banksyning kartinalarini o'sha ko'rgazmaning ochilishi kuniyoq katta million dollarlarga sotib oladigan bo'lishdi. Va umuman uning proyektlaridan, oxirgi proyektlardan menga eng yoqqani u o'zini kartinalarini, o'sha satiraga bag'ishlangan juda ham katta bir kartinalarni Londonni davlat muzeyiga kiradi. Davlat muzeyiga, u yerda klassika rassomlar ishlab turgan joyga Banksy o'zini o'sha niqobida kirib, bilintirmasdan oddiy aholi ichida tomoshabin sifatida yurib, u devorlariga, London san'at muzeyi devorlariga o'zini kichkinagina kartinalarni yopishtirib ketadi. Va ancha dam ichida, vaqt mobaynida bu kartinalar Banksy ekanligini hech kim bilmaydi, chunki ular o'sha bir klassik ramkalarda ishlangan, juda ham bir o'sha kartinani o'zida ham o'sha klassik syujet bo'lgan va u syujetga qarasangiz, o'sha hozirgi davrdagi elementlarni ko'rishingiz mumkin. O'sha farishtalarni chizgan, lekin farishtalarda protivogaz maskalari bor yoki bo'lmasa qirolicha bir yalang'och bir nima desa bo'ladi, mifologiya qahramonlarini chizgan va o'sha yalang'och mifologiya qahramonlarini bir qayerdadir hozirgi davrga aloqasi bor narsalar, predmetlar bo'lgan va bu narsani ko'rishgan davlat muzeylari xodimlari Banksyning kartinalarini olib qo'yishadi va umuman Banksy o'zini kartinalarini London davlat muzeyida nima desa bo'ladi, ichiga olib kirdi. Va davlat san'at muzeyida klassika rassomlari yonida Banksy o'zini o'sha aytib o'tganimdek klassika va hozirgi davr san'ati, zamonaviy san'atni chambarchas qilib nishonladi, ko'rsatdi. Vaholanki Banksy mashhur bo'lgani uchun London san'at muzeyi bu kartinalarni tashlab yuborishmadi va uni o'z arxivlariga olib qo'yishdi. Va shu kunda Banksyning o'sha kartinalari London davlat muzeyida saqlanadi. Va umuman uni oxirgi qilgan yanada bir dunyoni o'zgartirib yuborgan, Banksyning juda ham bir katta shov-shuvlarga sabab bo'lgan proyektlardan biri Banksyning mashhur kartinasi, sharni qo'yib yuborgan qizaloq kartinasi, o'sha eng birinchi kartinalardan biri Londonning o'sha mashhur auksion uylarida, Sotheby'sda sotuvga qo'yiladi. Va sotuv auksion juda ham bir shiddatli ketadi va uni sotib olgan inson sotilishi aniq bo'lganda, auksionni yutganida necha million dollarga o'sha nima desa bo'ladi, sotildi deb e'lon qilingan chog'ning o'zida
kartinadan bir ramkasidan g'alati ovoz, mexanikani ishga tushib ketadigan motorning ovozi keladi. Va Banksy'ning kartinasi pastga tushib ketadi ramkani ichidan va maydalanib ramkani ichidan chiqadi, ezg'ilanib. Va biz bu yerda ko'rishimiz mumkin, Banksy shu kartinani yaratganda bir necha yillar oldin uni ramkasini ichiga kartinani qog'ozni maydalovchi moslamani qo'yib qo'ygan va sotuvchilar ichida bo'lgan, o'sha birdagi bir tomoshabinlar ichida kartinasi sotilganini e'lon qilingandan keyin u ana shu moslamani ishga tushirgan va hech kim bilmay qolgan. Sotheby's umuman dunyo tarixida bu birinchi marta bo'lishi, juda ham katta bir million pulga sotilgan ishni o'zini bir yaratgan rassom o'sha kartinani yo'q qilib yuboradi va umuman bu kartinaga hech qanday zarar ham yetmaydi. Aksincha, u kartinani shu ishdan keyin shov-shuvligi, mashhurligi oshib ketib, narxi ham tam ma'noda 2 barobar, 3 barobarga oshib ketadi. Va juda ham bir kutilmagan sodir bo'ladi, chunki Banksy hech qachon boy bo'lishni, hech qachon uni ishlarini million dollarga sotib olishni istamagan. Banksy'ning g'oyasi san'at faqatgina boylar uchun emas, san'at hamma uchun bo'lishi kerak degan. Va shuning uchun u o'zini ishlarini ko'chalarda oddiy odamlar uchun ishlaydi. Oddiy odamlar ko'rishi uchun ishlaydi. Va uning g'oyasi ham shu. San'atni, haqiqiy san'atni oddiy insonlar bilan, hamma bilan baxshida etish. Va shunday ham bo'ladiki, Banksy o'zini ishlarini olib chiqib, Londonning bir ko'chasida bizni xuddi o'sha plenerdan chiqqandek o'tirib yuboradi, kartinasini qo'yib qo'yadi, o'sha bir nechta kartinalarni qo'yib, $50 deb yozib qo'yadi. Va hech kim bilmaydi bu inson Banksy'ligini va ko'pchilik shu kartinani $50 ga sotib olishadi va Banksy'ligini bilgandan keyin, butun dunyo aniqlagandan keyin bu $50 rasmlarning narxi 100 barobarga oshib ketadi. Va shu yumori bilan, shu o'zini bir podachasi bilan, satirik bir hozirgi rassomlarni, hozirgi bir millionga sotilib borayotgan auksion boylarni ustidan kuladi. Va juda ham bir mashhur kartinasi bor, Banksy'ni u yerda auksion uyidagi bir kartina sotilayotgan bir jarayon aks ettirilgan va sotilayotgan kartinaga yozib qo'ygan. Bu ahmoq kartinani qaysi telba inson olar ekan deb yozilgan so'zi bor kartina $1,000,000 ga sotilyapti. Va shu kartinasi orqali ham, shu ishi orqali ham Banksy aytadi, $1,000,000 ga sotilayotgan insonlar, ular kartinani go'zalligiga emas, ular o'sha kartinada ishlangan rassom, mashhur rassom bo'lgani uchun sotib olishadi deb aytadi. Va bu yerda o'sha biz bilgan o'sha bir mashhur Pier Manzonining o'sha konserva bankalari, o'sha o'zining axlatini konserva bankalariga solib sotganini ko'rishimiz mumkin va Pier Manzonining bu konserva bankalarini, axlat to'la konserva bankalarini juda ham katta pulga boy insonlar olishadi va shu narsasidan ham ilhomlanib ishlagan ishi. Va Banksy haqida gapirsa juda ham gap ko'p va o'ylaymanki bu darsda sizlar bilan qisqacha bo'lsa Banksy'ning ijodi, Banksy'ning o'sha bir g'oyalari va Banksy'ning ijod yo'li haqida gaplashib o'tdik va o'ylaymanki sizlarga Banksy'ning ijodi, Banksy'ning g'oyasi va uni umuman graffitidan street artga o'tib, street artni juda ham bir ommaviy san'at asariga aylantirib yuborgani sizlarga yoqdi degan umiddaman va keyingi darsda biz mana shunday yana bir mashhur londonlik haykaltarosh, zamonaviy san'atning eng mashhur yulduzlaridan biri haqida gaplashamiz va bizni kuzatishda davom eting. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr.